Kimden başlayayım bize? Tamam, ana kadar. Boşkarmadan kim Haydar uzakta otat diye sohbette. Ancak ola kim kürken siz kere olmayan mısınız? Yok, biz boşkarmadan başlayalım. Andijon viloyati boshqarma kamerani yoqib, zvukni yoqing. Betga suhbatlashib keladingiz. Живой? Живой. Bittasi живой. Bittasi онлайн. Mam kutiyi mi yoktun? Evet. O kadar mı? Tak. Assalamu alaikum. Kim bu? Familiyesi etvaras mı? Familiyesi miyizdi? Assalamu alaikum. Ben Haydar Zohir Zokirovich bo'laman. Qaysi lavozimga hozir topshirdingiz, bilasizmi? Tijoratlashtirish. Andijon viloyati hududiy innovatsiya rivojlanish boshqarmasi innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga topshirgansiz. Vazirlikni boshqarma boshlig'i siz bilan suhbat o'tkazadi. O'zingizni qisqa tanishtirib, aynan shu lavozimga nima uchun topshirayotganingizni, innovatsiya loyihalar, tijoratlashtirish deganda nimadir tushunasiz, shuni gapirib o'ting. Tushunarli. Men Haydar Zokirovich, 1988 yil 12 fevral bo'lyapman. Ma'lumotim oliy. Bitta farzandim, turmushda bitta farzandim bor. Oilada kam jarib ketamiz oilamiz. Tak. Bu yo'nalishga topshirishim asosiy sababi innovatsiya oldin ilmiy markazda ishlaganman. Bundan tashqari innovatsiya bo'lgan qiziqish kelgan loyihalar bilan shaxsan o'rganmoqchiman. Tak, loyihalar bilan ishlagansiz. Qanaqa loyihalarda ishtirok etgansiz? Qanaqa loyiha turlarini bilasiz? Loyiha turlari, fundamental loyiha turlari, keyin ilmiy loyihalar, innovatsion loyihalar, tijoratlashtirish va startap loyihalarini bilaman. Men o'zim innovatsion loyihalarda ishtirok etganman oldin. Nima farqi bor innovatsion loyiha bilan amaliy loyihani farqini aytib bering, unisi qanaqa, bunisi qanaqaligini. Va innovatsion loyiha yangi narsani ixtiro qiladi. Amaliy loyiha amaliyotda tatbiq qilib, uni izchil qilib o'rganadi. O'zi innovatsiya deganda sizning tushunchangiz bo'yicha nima? I mana shu tijoratlashtirish, innovatsiya loyihalar tijoratlashtirish maqsadi o'zi nima ekan? Yangilikni pulga aylantiradi-da. Misol uchun bironta bir ilmiy jihatdan yangilikni oladigan bo'lsa, innovatsiya qilib ishlab topgan bo'lsa, buni ilmiy jihatdan asoslab turib, keyin uni ishlab chiqarishga tatbiq qilib, undan sarmoya daromad topishi. Xo'sh, mana ilmiy markaz tuzilgan ekansiz. Nima faoliyat bilan shug'ullangansiz bu yerda? Qaysi loyihalarda ishtirok etganingiz, qanaqa loyihalar bilan aniqroq ma'lumot bera olasizmi? Loyihada kichik ilmiy xodim bo'lganman. Loyihada posredstvo ishtirok etish qarqi bo'lgan meni taklif qilishgan. Asosiy nomi nima bo'lgan loyihaning nomi? Bu yerda soya yetishtirish loyihasi bo'lgan. Soya yetishtirish. Shuni soyani ekkanmiz, yetishtirganmiz. Bosqichma-bosqich uni samaradorligini aniqlash bo'yicha ishga borilgan. Natija nima bo'lgan natija? Natija hosildorligini ko'rsatib bergan. Uni foydasiligini. Bir yilda 3 marta hosil olish mumkin bo'sh turgan maydondan deb. Takror ikkinchi sifatda, asosiy ikkinchi tur sifatida deb natijalarni ko'rsatib berganmi? Yo, natijadorligini o'z yo'liga, ba'zi o'sha har bitta ilmiy loyiha natijasi bu joriy qilish bilan tugash kerak. Shu joriy bo'lganmi, keyinchalik bir sotuv yo'liga qo'yilganmi yoki uni litsenziya berib, qaysi bir tashkilotga foydalanishga berganmisizlar? Yo'q, joriy amaliyot joriy qilib, litsenziya olib sotilmagan. Demak, qolib ketgan-ku.
Ishlangan tayyor loyiha bo'yicha turganda foydalanib oluvchilar bo'ladigan bo'lsa, baza kiritilgan. Shu bilan to'xtalgan. Tushunarli. Mana Andijon viloyatida hozir men tijoratlashtirish mutaxassisligiga topshiryapman hozirgi. Tijoratlashtirish o'zi nima ekan? Mana mana shu loyihalarda ishtirok etgan ekansiz. Keyin Andijon viloyatida qaysi nechta innovatsion hudud bor? Ularda amalga oshirilgan loyihalarda xabaringiz bormi? Men xabarim bor. Andijon viloyatida ikkita innovatsion hudud bor. Bu Marhamat tumani bilan yaqinda Bulog'osh tumani deb belgilandi. U yerda amalga oshirilgan loyihalar hozir chigitni alangi suvida qurilmalarni ishlab chiqarish, yo'lga qo'yish, uni tayyorlash, chigitni ekishga tayyorlash bor alangi suvida. Keyin lemixlar ishlab chiqarish, keyin marhamatda mini gaz bor loyihasi. Undan tashqari keyin ipaslini rivojlantirish bo'yicha ipak kurtini rivojlantirish klasterini yaratish bor loyihasi. Yana ismi bor. Так, Zulik lemixlar tayyorlash, keyin zuliklarni ko'paytirish va ko'paytirishdan klaster usuli bor loyihalar. Shularni men bilaman. Tijoratlashtirish uchta usuli bor, qanaqaga? Startup loyihalari chi? Startup degan narsa qilasiz. Startup loyihalari bo'yicha nima ma'lumotingiz bor? Rentabilnost hisoblab bering. Rentabillik umumiy yil bo'yicha mahsulot ishlab chiqarilgan ishlab chiqarilgan mahsulot ketgan sarfni foydadan ayirib olish rentabilligi hisoblanadi. Umum foydadan. Sebestoyimiz bor, mahsulotning tannarxi qanaqa hisoblanadi? Nima nazarda tutiladi sebestoyimizga? Uzr, savol tushunmadim. Tannarxi, misol uchun, bitta narsani tannarxini hisoblashda nima nima rasxodlar kiradi ichiga? Bir-birli mahsulot uchun ishlab chiqarishga ketgan sarf xarajatlar tannarx deyiladi. Tushundim. O'sha nima tannarxga nima kiradi demoqchiman. Tannarxga misol uchun bo'lishi mumkin moddiy texnik baza, keyin ishlab chiqarish xomashyosi va ishchi kuchi mehnati. Yana Tak, korxonani SWOT analizini qilib bera olasizmi? O'zingiz tanlaysizmi xohlaysiz? Kichik korxona bo'ladimi, yirik korxonami? SWOT analizini qilib bera olasizmi? Hozircha to'g'risi yo'q, bera olmayman. Savollar bormi yana? Suhbat uchun rahmat. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Rahmat. Keyingisi zumdan olamiz. Bravo. Aha. Ulanmadi. Ulanmadi. Shu ruxsat beriladi o'zining orqasidan kirishga. Ulandimi? Ya bu qayoqqa o'tirish? Bu divanda yotib olmoq kerakmi? Assalomu alaykum. O'zingiz tanishtirasizmi? Eshitilyaptimi ovozimizni?
Эмшиди оператор кассир. Это типа, я потом скажу. Овозизи ёқвари? Сообщен, я ловарген? Сообщен, я ловарген? Qayerdadir yotvaganlarmi? Shuni aytaman, jahlim chiqmadi, divanda yotvaganmi? Bo'ldi, keyingi nimaga o'tkizing bu kishiga telefon qilib aytsin kimdir. Bo'ldi, keyingi lavozim chaqirib ursa anaqa. Bezobek. Kiring, kiro. Yoping. Salom alaykum. Teshib yop, kiro. Tak, Turg'unov Bekzodbek, bizda yetakchi mutaxassis Andijon viloyati boshqarmasida ishlaydi. Kishi anchadan beri va birinchi bo'lib qoldim. Yaqinda birinchi. Endi betli boshqarma boshliqlarini taniysiz. Mana shu faoliyatingiz paytida nima ish amalga oshirdingiz, nima yutuqlaringiz bo'ldi? Qandir barcha o'zingiz tashabbuskorlik qilib, g'oyalar kiritdingizmi? Shularni gapirib o'ting. Hozir kunda texnoparkimizda amalga oshirilgan ishlar birinchi o'rinda ishlab chiqarish zonamiz bor edi. Ishlab chiqarish barlarimiz. Bu yerda hech qanaqangi abonentlar ishlab ishlamayotgandi. Uni 100% ishlab chiqarishga joriy qildik. Hozir shu kunlarda endi o'zimizni moliyalashtirish tizimiga o'tadigan bo'lyapti. Mahalliy byudjetdan ish haqi olmaydi, qo'plash xarajatlari olmaydi. O'zini-o'zi boshqaradi. Shu moliyalashtiradi. Unga doir biz abonentlarni shu 5 ta narsa kelgan bo'lsa, o'shini hammasini bu ishlab chiqarishda nimasini oldik. Mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Bunga asosan oldin hamma narsalar bo'lsa ham, lekin uni ustalari yo'q edi. Lekin slesteri yo'q edi, uni ishlab chiqaradigan odam yo'q edi. O'shuni mutaxassislari kam edi. Hozir uni 3 oylik kurslarga domla ashy mashina sozing institutidan domlalarni biriktirib, o'sha yerda nimalar Texnoparkni ham mahsulotlarni ishlab chiqarish noldan boshlab hozir 95% gacha mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Okupatsiya boshlandimi o'sha Texnoparkda o'sha oylikka yetmaydi. Oylikka o'sha ketyapti. Shu kunlarda o'sha mana 21-yilni moliyalashtirdik. Ish haqqi saqlash xarajatlari 22-yil yarim yillik bo'yicha 300 million so'm saqlash xarajatlari uchun pullarni shuni moliyalashtirdik. Mahalli byudjetdan. Endi bu yog'iga aytayapti, men o'zimni o'zim boshqara olmayman, o'zimni o'zim moliyalashtirishga pulim yetadi. 100% o'sha ishlab chiqarishni ta'minlayapmiz dedi. Haqiqatan o'zi ta'minlayapti. Bundan tashqari hali nimadan UzEx'dan tovarlarni sotishda yo'lga qo'yganmiz, ikkita broker olganmiz, ikkita brokerlarimiz kelasi mahsulotlarimiz xizmat ko'rsatishlardi. Hamma narsasini o'zi ishlarni amalga oshirib kelyapti. Xos topshiribsiz innovatsiya loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis. Innovatsiya loyihalarining turi shu tijoratlashtirish degan nima deb tushunasiz aynan loyihalar? Loyihalarimiz o'zi 5 xil fundamental amaliy innovatsion tijoratlashtirish startup loyihalar. Fundamental loyihalarimiz asosan shu 5 yillik eng katta akademik domlalar tomonidan, hali oddiy odamlar emas, ishlar tomonidan ishlab chiqib, ishlanmalar amalga oshiriladi. Nimalarimiz amaliy loyihalarimiz bor. U ham o'sha ilm odamlari, o'sha professor domlalari ish beshlik qilib, o'sha narsani ichida amalga oshirishadi. Innovatsion loyihalar, keyin maqsadli loyihalarimiz bor. Ulkan turish tashkilotlar vazirlar mahkamasini prezident tashrifi bilan o'sha maqsad bilan kiritilib, moliyalashtirilsin desa, o'sha maqsadli loyihalarimiz bor. Keyin tijoratlashtirish loyihalarimiz bu ilmiy asoslangan loyihalardir, keyin uni tijoratga taklif qilish, tijorat yurgizish. Bu degani ilmni pulga aylantirish. Hozir ko'p loyihalarimiz bor. Ilmni loyihalar hammasi amaliy loyihalar, ilmiy loyihalar hammasi turibdi, lekin uni tijoratlashtirishmayapti. Buni tijoratlashtirishga asosan o'sha bizni asosiy vazifamiz shundan iborat, ilmni pulga aylantirish, ya'ni tijoratga aylantirish, ishlab chiqarishni ta'minlash asosan shundan iborat bizni nimamiz. Ilmni professor bilan tadbirkorni integratsiyasini joriy qilish, ishlab chiqarishni birga nima qilish. Savollar.
Sonra ne sallandı sonra? Şos bol oldu. Kaysa devlet koşul oldu Şoske? Şoske İran koşuldu. Özü Şos'ta 2001 yılda təşkil topgan 6 davlat iştirakı Kazakistan, Xitoyda boshlangan 2001 yıl 15 iyunda. Ülke Britaniya premierisi notum neydi? Hozir Yelizaveta ikkinchidan keyin qurolingni so'ramayapti. Yo, birinchi esa erkak kishi, ayol kishimi? O'shanda bor. Qurollarni sizdan chiqaring. Yordam beraman. Qiroli bor. İyi premier ministre var. Bilmez ya. Yok. Var mı? Sanırsa bir Bana Anjan tecrübe kurgası meydanı var. Kilden bir. Bu yüzden işlettiğim bu ses geldi. İyi kodlu kodlu. Mamura gibi çıkıyor ki. Hazırlayın. Hazırda bunu ne mi teklifle var mı? Başlantırış ki. Ne mi lafı soğuladı? Hozir buni taklif bo'yicha hozir men odamni oyga otdim o'tdan qanaqa holatda? Hozirgi kunda yangi nima bo'ldi? Planshetlarimni tayyorlab olib kelganmiz, o'zga hozir ko'rsatamiz. Bu yerda juda ham katta ish bo'lyapti. Yangi direktor tayinladik. U o'zini mablag' hisobidan tayinlamadi, endi biz shuni jarayonda turibmiz. 300 million so'm o'zini mablag'iga yo'naltirdi. U ya'ni o'shini ishlab chiqarishni, o'shini o'zini yurgizishga xizmat qiladi. U yerda dorivor o'simliklar uchun ajratilgan 7 gektar, 8 gektar yerimiz bor. 8 gektardan 25-30 tepkisiga chiqib ketgan. O'sha 7 gektar. Men Andijon viloyatida qaysi sohalarda ko'proq ilm talab qiladi? Qaysi sohalarda biz ko'proq bir shu ilmiy innovatsion loyihalarni amalga oshirishimiz kerak? Nima deb o'ylaysiz? Bizda muammolar bor. Mana misol qaysi soha qishloq bog'dorchilikda misol uchun qisqa uskiy направление oladigan bo'lsa. Hozir bizda meni bilishimcha hozir bizda ko'proq laboratoriyalar juda ham kamda. Qanaqa qilib xo'jaligi bo'yicha ham qanaqadir yerni o'rganish, inovatsiya yerni jarayonini narsa nimasini o'rganib turib, tarkibini. Uni keyin borib misol qanaqadir joyda yerni validitetlari bor. Yerni validitetiga qarab turib ekiladigan ekinlarimiz bor-da. Qaysir ekinda ekilgan bo'lsa, u hosildorlik bermasligi mumkin. Qaysir ekinda eksa, o'sha hosildorlik unga tushishi mumkin. O'sha jarayonni o'rganadigan hozir laboratoriya umuman bizda yo'q. Tuproqshunoslik bo'yicha o'sha laboratoriyalar bo'lsa, qishloq xo'jaligini ham rivojlanadi deb o'ylayman. Bundan tashqari hozir biz bitta nima qilyotgandik, bulosh yangi 37-chi qaror bo'yicha bulosh innovatsion hudud bo'ldi. O'sha bo'yicha hozir bulosh tumaniga yangi infratuzilmani joriy qilishga harakat qilyapmiz. Ya'ni bu texnika bo'yicha hech qanaqa bizda nima yo'q, infratuzilma yo'q. O'shunga moslashgan bitta shu yerga texnikalar bo'yicha bitta o'quv markaz, laboratoriya, o'sha narsani qilsak, uni temirdi tarkibini o'rganadi. Qanaqadir tarkibiga qarab turib, undan ishlab chiqarish kimdir uni mahsulotini ishlab chiqarish mumkin, kimdir unga to'g'ri keladigan jarayon bo'ladi. O'sha narsani biz yo'lga qo'ymoqchimiz. Qanaqa odamimiz xizmatini ko'rsatadi, boshqa nimalarni ham qiladi. Uni endi yoshlar texnoparkini boshidami yoki Muzo Atakem boshidan shuni yo'lga qo'yish niyatimiz bor. Endi ko'proq bizda serialimiz temirlarimiz bor, sanoat zonalari rivojlangan, qishloq xo'jaligi yaxshiroq rivojlanadi. Bizda keyin tog'larimiz bor. Tog'da endi bulg'oshda bilamiz qancha nima borligini. Do'stimcha qaysi sohalarni ko'proq rivojlantirish kerak, qaysi sohalarda ko'proq bir innovatsiya, ilm kerak demoqchi bo'lgan savol. Bizda qishloq xo'jaligi ko'proq. Asosan o'sha yer bilan bog'liq bo'lgan ko'p loyihalarimiz bor. Mana bu nimaga aytganingizdek, mana shu narsani men savol berganim laboratoriyamiz-ku. To'g'ri, qishloq xo'jaligi laboratoriyalarini ko'paytirishimiz kerak, shundan to'g'ri bo'ladi. Так, Bezod, o'zingizda ikkita отрицательный, ikkita положительный качестволаringiz o'tib chiqolasizmi? O'zimmi? O'zingiz. Men o'zim tushunaman. Masalan, hamma narsani, lekin kecha hayajon hisobiga, endi ochig'i, alik fikrimni to'liq yetkazib berish nimam yo'q. Buni men ko'proq badiiy kitob o'qishim kerak deb bilaman. Endi ochig'i aytganim bo'lgani uchun.
Shunaqa mening jiddiy kamchiligim shundan iborat. Endi yutuqlarim bo'lsa, albatta hali yutuq ham deb bo'lmaydi-ku. Shu bitta narsani harakat qilsam, o'sha narsadan chiqish kerak. Yutuq emas, положительный nima? Ijobiy, ijobiy o'sha yutuq emas, o'sha nima bitta narsani mahkam ushlasam, shuni oxiriga yetaman desam, harakat qilib yurib, tirishib yurib harakat qilaman. Shunaqa nima bor? Endi odamga to'g'ri gapiraman ko'p joyda, shuning uchun haligi bo'lmaydigan narsani bo'lmasa men bo'ldi deb nima qilaman, chiqib ketib qolaman. Это положительное или отрицательное качество? Bu meni hamma bilsa ham bilsa qarashga bo'ladi. SWOT analizi bitta korxonani olib SWOT analizini qilib bera olasizmi? SWOT analizini qaysi qilib bera olaman? Bilmaymiz. SWOT abbreviaturasini aytib chiqing-da birinchi i любой картинканы аласызмы? Любой корпоратаны алыңдар. Мисал үчүн, биринчи орунда лоха смет харажатларыга асосан иштеп чыгарыш харажатлары барды. Энди мисал үчүн ушул тарапка кетип калды. SWOT анализ. Тахлил, анализ. Ушу биринчи энди хисоб китептен башланат. SWOT анализ. SWOT анализ бу аббревиатура. Англис сөздөрдөн баш харфлардан аббревиатура. SWOT. Strange, weakness, opportunities. İstemeyiz. Положительные, отрицательные. Какие-то возможности и угрозы. Bizim de fakat mahdi lan, sabab ama lağırlarımızın savol mesela. Yok, ben savol dedim. Savol, savol. Savol veriyor. Ne kadar? Ben, ne kadar bilirsin, ben savol veriyorum. Bunda karayım, bana, bu yüzden hazır bir şey işledim. Ne kadar edin, kim çıkartıyım bu şey? Ancağım, bu yüzden sefi başkalarımızı işledim. Böyle, böyle mi? Kayısı, sağ olayla destek istiyorum. Neşte, ancak neşte filmler var ki, neşte ayol, neşte erkek, bu şuna kadar acıtken mi sıkıyor? Zaten bu statistik yıkıldık değil mi? Statistikası var, onu şimdi onu hani kadar bizde bülütüm verildi. Öşü boyunca, şu biz hemen hesap otlarını yürüyüşlerimizden ki, ahırda çıkar. Bu, anlaştırıyor, filmler, rehberler var. Ayol, şey, erkek kişi. Filmlerle sonra boyunca ne için çoğunun durur? Filmlerle sonra, Respublika boyunca mı? Respublika boyunca bilmiyim ben, lakin ancak onlarda da can filmlerimiz. Mesela çünkü ailem diyor, o şu belki askerlerde. Ben bozorga çıkıp 2012 yıl işler çıkarken ne işte soda aldım. Yalpiç mahsulot nasıl oldu? Yalpiç mahsulot, şimdi bir madde sat aldı, bu oldu. Bir madde ruh atmış kendi. Mesela, ücretli bulsa, ailemi bulsa, şokta ailemse hoş görünürdü. Yalpiç mahsulot, şuna kadar. Yalpiç mahsulot, deflatör diye neden olmuş nasıl? Statistikada ishlagan uchun bu spetsifik vaqos. Real yalpi ichki mahsulot bilan nominal o'rtasida nima farq bor? Real u aniq. Ya, period. Nima qilingan nominalda u ko'proq bu yerdan nima qilib olingan-da biz. O'rtasida hozir aytganimda inflyatsiya hisobiga farq qiladi. Masalan, foizni ko'paytirib bu yılda bahası gelmez, ötken yılda bahası gelmez. Kalitesi yok olalı, nakit ötken yıldaki hesaplasız, realini BVP çıkardı size. Dolayısıyla, yokuşturacağım BVP bu sırada değil mi? İşler size kımasıysan, işler çıkarıp uçmasayın BVP bu sırada inflasyonu hesaplıyor. Çünkü bulmazsan sana oradaki hesaplıyor. Az hakiki uçkanın bir siz üçün, siz bu yıldaki miktardı, nominaldı. Ötken yılda bahası gelmez hesaplasız, siz hakiki kançaki uçkanınız burada. Sumarın iştirmişsiz değil mi? Hakiki kalitesi de kançaki uçkanınız burada. Shu bilan qo'yaman. Bu savollar. Rahmat, suhbat natijasini e'lon qilamiz.
3-də suhbətə. Məmur rəhmat. 3-də nomzodunuzə. Rəhmat komissiyasına. Sağ olun. Zapisəm bolar.